Assalomu alaykum, Chimyon o'z kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan biz kuzatib borayotgan birodarlar, barchalarga kun, soat, daqiqa xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba 20-yanvar 2022-yil Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Progress qishlog'idan sotiladigan bog' bor ekan, shuni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonidagi qizil podpisatsiya knopkasini bosib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ying. Shunda biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borasiz. Progressdan Qirg'iz mahalladan o'tganingizda chap qo'lda 200 metr ichkarida turadigan oq qadam bor. O'shani orqa tomonidan gloss bog' sotiladi. Uzunligi qancha deysiz tog'a? 320 metr uzunligi. Gektariga 1 gektaru 30 sotik. 30 sotik shuni yo'yilida. Daraxtlari necha yillik bu gloslar tog'a? Ha, bilmayman. 15 yillik. 15 yillik gloslar. Orasiga buna qilib ko'chatlar ekilgan. Hammasi glosa bular-a? Ha, gloslar hammasi. Ular tez meva kiragan gloslar. Ha, bu glos navi qanaqadan? Valavoy. Valavoy gloslardan. Birodarlar, shu 1 yillik to'lovi bor. To'lovi o'zi o'sha davlat qo'ygan narxi bor. Shu kelishilib qo'yilar ekan. Suv navbat bilan-a? Navbat bilan 20 ta zadushka asos suv bor. Bog'dosh aytib, bir 10 ta bog' bitta qilib olgan. 10 ta bog'da ro'yxati bitta odamning nomida. Aha. To'g'rimi? 10 ta 15 ta bog'da. Bu ham o'shunaqa. Navbat bilan kelib sug'oriladi bu ham? Ha, gektariga bir sutka suv bor. Gektariga 1 gektarga 1 sutka beradimi? Ha, 1 sutka suv tog'a. 12 soat. 1 gektarga 12 soatda tog'a. Xo'p, rahmat. Birodarlar, bu narxi, dokumentlari joyida. Narxiga kelsa, narxini rosa o'ylandi, rosa mojaro bo'ldi. To'g'risini to'g'rish kerak. Kami bor. Qancha so'rasangiz ham haqqingiz bor. U 100 ming dollar deydimi? 10 ming dollar deydimi? Qancha bo'lsa ham kami bor, birodarlar, so'rayverasiz. O'tlar yaxshi ekan. Bemalol misol. Beda bormi hozir? Yarim beda. Yarim beda ekilgan ekan. Bedalar ekib qo'yishgan ekan. Bemalol agar nima bo'lsa, firma qilsangiz ham bo'ladi. Uni qancha dedingiz? Narxi? Narxi shu 12 kami bor deyapti. 12 ming kami bor. Past so'rasa xafa bo'lishim yo'q. To'g'risini aytgan yaxshi, to'g'rimi? So'ragan odam so'raveradi. 1 so'm so'rasang so'raydi. Past so'rasa xafa bo'lish yo'q. Oldindan o'tib qo'ydim mana birodarlar, pastga tushkim kelmadi, uzoq ekan pasti. Nechta tupligini bilmaysiz-a gulosda? Nechta tupligini bilmayman. Точно, ama 50% mana shu 1 gektar 20 sotik bo'lsa, 30 sotik bo'lsa, yarimi meva beradigan ko'chat qolgan. Yarimidan ko'pi yangilanib ketgan, qurigani ham bor. Ichida 20 ta qurigani ham bor. O'tin qilib olsa ham bo'laveradi-a? Bo'laveradi. Ko'chirib yana o'rniga boshlaydi. Mana tog'amiz bug'doylarda ham ekib qo'yibdi. Chiroyli qilib, juda chiroyli bo'lib chiqibdi bug'doy. Mana shu yer tog'ani bog' ekan bir. Ixlos bilan bug'doy ekishni ko'rsatib qo'y. Havas qilib turib ko'rsatyapman, birodarlar. Havas qilib ko'rsatyapman mana. Bog'ni qarang mana. Chegara mana shu yerdan bu yoqqa, tog'a? Mana shu o'ridan. Ha, o'ridan bu yoqqa. Ha, tog'aniki mana o'rilari bor ekan tog'ani. Bu yoqqa o'z. Ha, otalari o'lchab berishgan ekan. Alloh rahmat qilsin. Ha, telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Telefoningiz nechchi? 99 li. 019 2962 2962 va yana bor. Ha, ayting. 97li. 97li? 040 040 4601 4601. Salomat bo'ling. Birodarlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Telegram, WhatsAppingiz bor-a? Bor, Telegram, WhatsApp, Imo bor. Xo'p, bo'ladi. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.